Deyarli 80% muxlislar o'tgan yili Vinicius Junior oltin to'pni qo'lga kiritishiga ishonishgan, toki marosim boshlanganigacha. Lekin yakunda oltin to'pni Rodri qo'lga kiritib ketgan edi. Bu yil ham oltin to'p uchun yaqqol bir favorit yo'q. Dembele, Rafinha, Yamal, Mbappe va hattoki Donnarumma ham bu yil favoritlar ro'yxatida. Va bugungi videoda 2025-yilgi oltin to'pni kim qo'lga kiritishi haqida gaplashamiz. Mavsum deyarli yakunlandi va oldinda faqatgina Chempionlar Ligasi finali qolmoqda. Bizning bugungi ro'yxat ham aynan Chempionlar Ligasi final natijasiga qarab o'zgarishi mumkin. Boshlashimizdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Siz bilan Extra Time boshladik. Kylian Mbappe. Real Madridning omadsiz o'tgan mavsumga qaramay, Kylian Mbappe individual tarzda o'zini juda yaxshi ko'rsata oldi. Mbappe mavsumning birinchi qismidagi omadsiz harakatlari uchun juda katta heyt ostida qolgan edi. Lekin 2025-yilda Mbappe o'z formasini qayta tiklay oldi. Mavsum boshida oldin El Clasico'dagi 8 ta ofsayd, so'ngra Liverpoolga qarshi muvaffaqiyatsiz amalga oshirilgan penalti va ulkan bosim Mbappe tomoniga kelib yog'ilgan. Ammo Kylian Chempionlar Ligasidagi Cityga qarshi o'yindan beri undan kutilgan darajani namoyish etib kelmoqda. Oldin Pep jamoasiga hat-trick, so'ngra bir nechta omadli uchrashuvlar va so'nggi El Clasico'da ham Barselonaga hat-trickni amalga oshirgan. Mbappening bizning ro'yxatdan 10-o'rinni olishiga asosan Real Madrid sababchi, to'g'riroq ularning muvaffaqiyatsiz mavsumi. Kylian Mbappe Cristiano Ronaldoning Real Madriddagi birinchi mavsumda urilgan gollar soni rekordini ham yangiladi. La Ligada ham to'purlar ro'yxatida peshqadam bo'lib turmoqda. Agar Real Madrid Chempionlar Ligasi yarim finaligacha borganda edi, Kylian kamida oltin to'p uchun da'vogarlar to'p uchishiga kirar edi. Afsuski hozircha 10-o'rinda. Robert Lewandowski. 9-o'rinda tez orada 37 yoshga to'ladigan Robert Lewandowski. Lewandowski Bavariyani tark etgandan beri eski formasiga umuman yaqin o'yin namoyish etmayotgan edi, toki Hansi Flick Barselonaga kelmagunicha. Ushbu mavsumni Robert juda ishonchli boshladi. Avvaliga Santiago Bernabéudagi Clasico'da dubl va aynan Lewandowskining gollari o'yin taqdirini hal qildi deya olamiz. Keyinchalik La Liga va Chempionlar Ligasidagi ajoyib o'yinlar. Hozirgacha Lewandowski 51 ta o'yinda 40 ta gol va 3 ta assistni amalga oshirgan. Yoshini hisobga olsak, Robert uchun bu juda yaxshi statistika. Lekin tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Lewandowski juda ko'p vaziyatlarni boy beradi va o'sha oktyabrdagi Clasico'da ham pokerga erishishi mumkin edi. Lekin bitta yaqqol bo'sh darvoza va yana bir qulay vaziyatni qo'ldan chiqargan. Nima bo'lganda ham Lewandowski uchun bu mavsum omadli bo'ldi deya olamiz. Agar Barselona treblni qo'lga kiritganda ham katta ehtimol bilan Robert Lewandowski oltin to'pni bu yil qo'lga kirita olmas edi. Lautaro Martinez. Ushbu ro'yxatdagi yagona Inter vakili Lautaro Martinez. Hozircha uning statistikasi Lewandowski yoki Mbappenikidek yorqin emas. Lekin Inter mavsum so'ngida Chempionlar Ligasini qo'lga kiritishi mumkin va bu ovoz berish jarayonida juda katta rol o'ynaydi. Lautaro Martinez ushbu mavsumda Inter safida 48 ta o'yinda maydonga tushib, 22 ta gol va 7 ta assistni amalga oshirgan. Albatta oltin to'p uchun ushbu statistika juda kamlik qiladi. Lekin Interning o'yin uslubi ham himoyaviy. Ular kamdan kam hujumga o'tishadi. Jamoasi bilan qo'lga kiritilgan sovrinlar Lautaroning ushbu sovrin uchun imkoniyatlarini sezilarli darajada oshirishi mumkin. Lautaro Martinez katta uchrashuvlarda o'zini ko'rsatib kelmoqda. Xususan ushbu mavsum Bavariyaga qarshi 2 ta uchrashuvda 2 ta gol urib Interni yarim finalga olib chiqdi va Barselonaga qarshi yarim final javob o'yinida ham oldiniga o'zi 21-daqiqada gol kiritdi, so'ngra jamoasi uchun muhim penaltini ishlab berdi. Nima bo'lganda ham Lautaro oltin to'pni qo'lga kiritadimi degan savolga javob olish uchun Chempionlar Ligasi finalini va A Seriyaning yakunini kutishimizga to'g'ri keladi. Vitinha. 7-o'rinda hozircha nafaqat PSG, balki butun Yevropada juda past baho berilayotgan yarim himoyachi Vitinha. Hozirda parijliklar yarim himoyasini Vitinhasiz tasavvur etib bo'lmaydi. Futbolchi Luis Enrique qo'l ostida juda katta progress ko'rsatmoqda va jamoasi bilan muvaffaqiyat qozonishda davom etsa, balki mavsum so'ngida to'p uchishlikdan joy olishi ham mumkin. Sobiq Wolverhampton futbolchisi Luis Enrique boshchiligidagi PSG yarim himoyasining yuragiga aylangan. Parijliklar Chempionlar Ligasida Liverpool, Aston Villa va Arsenalni mag'lub etib, Chempionlar Ligasi finaliga yo'l olishdi. Fermerlar Ligasi klubi eng kuchli liga jamoalarini birma-ketin Angliyaga jo'natib kelmoqda va bularning asosiy sabablaridan biri aynan Vitinhaning mehnatkashligi. Bugungi ro'yxatda PSG futbolchilari ko'proq bo'lishadi va agar jamoa mavsum so'ngida treblni qo'lga kiritsa, aynan ushbu jamoa vakillaridan biri oltin to'pni qo'lga kiritishi kerak, xususan Vitinha ham. Mohamed Salah. Mavsumning birinchi qismi qahramoni Mohamed Salah esa 6-o'rindan joy olmoqda.
Avgust oyida Salah Liverpool safida so'nggi mavsumni o'tkazyapti va keyingi yildan boshlab Yevropaning boshqa top jamoasiga yoki Saudiyaga yo'l oladi degan mish-mishlar ham kam emas edi. Lekin Salah shunchalik ishonchli o'yin ko'rsatdiki, hatto yanvar oyigacha uni oltin to'p uchun asosiy da'vogar deb hisoblashgan. O'sha paytda Liverpool bir vaqtning o'zida 4 ta sovringa da'vogarlik qilgan edi. Natijada faqatgina Premier Liga bilan cheklanib qolishdi. Salahning individual statistikasi ham dahshatli darajada: 50 ta o'yin, 33 ta gol va 23 ta assist. Shubhasiz Salahning karyerasidagi eng sermahsul yillardan birini kuzatib bormoqdamiz. Lekin oltin to'pni qo'lga kiritish uchun bularning o'zi yetarli emas. Hech bo'lmasa misrlik futbolchi Liverpool bilan Chempionlar Ligasi yarim finaligacha borganda edi. Bemalol to'p uchlikdan yoki asosiy da'vogar sifatida ham qaralishi mumkin edi. Afsuski hozircha faqatgina 6-o'rin. Donnarumma. Top 5ga ham yetib keldik va Gianluigi Donnarumma bilan boshlaymiz. Agar mavsum yakunida oltin to'pni aynan u qo'liga kiritsa, hayron qolmasdim. Lekin hech bo'lmasa Lev Yashin sovrinini yutish kerak, chunki Chempionlar Ligasida Donnarumma shunchaki dahshatli o'yin ko'rsatmoqda. Liverpoolga qarshi kechgan nimchorak o'yinda ham ko'pchilik mutaxassislar Mersisaytliklarga ko'proq koeffitsient berishgan edi. Lekin aynan Donnarummaning muhim seyvlari evaziga PSG keyingi bosqichga yo'l oldi. Chorak finalda ham Unai Emery shogirdlari kutilmaganda comeback qilishiga oz qoladi, lekin so'nggi daqiqalarda aynan Donnarummaning seyvlari evaziga PSG yarim final masalasini hal qilgan edi. To'g'ri, Fransiya chempionatida Donnarumma o'zini Chempionlar Ligasidagidek tutmayotgandir. Lekin aynan katta uchrashuvlarda jamoasiga yordam kerak bo'lgan paytda Gianluigi uyg'onib, PSJni qiyin vaziyatlardan olib chiqib ketmoqda. Pedri. Hansi Flick kelganigacha shaxsan men Pedri uzoq muddat bunday top darajada o'yin ko'rsatganini esla olmayman. Doimiy jarohatlar, o'yin payti toliqib qolishlar va mushaklar bilan bo'lgan muammolar Pedri Gonzalesni ushbu sovrindan uzoqlashtirib turgan edi. Janob Flick uni nima qildi bilmayman, lekin hozirda Barselona jamoasining eng muhim futbolchisi bu Pedri. Rafinha va Lamine Yamalga hurmat saqlagan holda aytaman. Flickning hozirgi Barselonasini Pedrisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. To'g'ri, uning statistikasi juda sermahsul emasdir, faqatgina 6 ta gol va 8 ta assist. Lekin yaratilgan golli vaziyatlar, kesuvchi paslar, pressingdan to'g'ri chiqib ketish va to'pni himoyadan hujumga aniq yetkaza oladigan eng zo'r futbolchi hozirda Pedri bo'lsa kerak. Pedri La Ligada hozirgacha 24 ta o'yinda 60 dan ziyod kalit paslarni amalga oshirgan. Bu har bir o'yinda deyarli 3 ta kalit pas degani. Flick, Rafinha va Barselonadagi boshqa jamoadoshlari bejizga uni oltin to'p uchun asosiy favorit deb ta'kidlashmayapti. Lamine Yamal. 3-o'rinda ushbu mavsum kashfiyoti Lamine Yamal. To'p urishlikni boshlashdan oldin eslatib o'taman. Ushbu ro'yxatdagi so'nggi 3 ta futbolchining oltin to'pni qo'lga kiritish koeffitsiyenti deyarli bir xil. Endi Yamalga qaytamiz. Lamine Yamal 17 yoshda bo'lishiga qaramay, shubhasiz Barselona tarixidan allaqachon joy olishga ulgurdi. Lamine ko'proq katta uchrashuvlarda o'zini ko'rsatib kelmoqda. Interga qarshi yarim final uchrashuvlarida ham ushbu wunderkind Barselona finalga chiqish uchun qo'ldan kelgan barchasini qildi. Lekin tajriba kamligi va ba'zi futbolchilarning jarohati sabab Yamalning ushbu harakatlari ham kamlik qilgan edi. Ushbu mavsumda 54 ta o'yin, 18 ta gol va 25 ta assist. Bularning hammasi 17 yoshda. La Ligada assistentlar ro'yxati peshqadami, 100 dan ortiq muvaffaqiyatli driblinglar va golli vaziyatlar. El Clasico'larda esa Yamal shunchaki boshqa darajada namoyish etib kelmoqda. So'nggi 4 ta El Clasico'da 3 ta gol va 2 ta assist. Superkubok finaldagi goli esa shunchaki fantastika. Real Madridning yarim tarkibini ortda qoldirib, Messi ustubida Kurtuani dog'da qoldirib gol urgan. Yamal 17 yosh bo'lishiga qaramay, uning transfer marketdagi narxi allaqachon 180 million yevrodan oshdi va keyingi yangilanishda 200 millionga yetsa ham kerak. Oltin to'p topshirilishiga sanoqli oylar qolmoqda va Lamine Yamal Millatlar Ligasida o'zini yaxshi ko'rsata olsa, katta ehtimol bilan ushbu sovrinni qo'lga kiritish ham mumkin. Lekin bunchalik erta oltin to'pni qo'lga kiritish Yamalning karyerasiga qanday ta'sir o'tkazar ekan, juda ham qiziq. Ousmane Dembele. Ikkinchi o'rinda 2025-yilning eng yorqin futbolchisi Ousmane Dembele. Aynan Luis Enrique jamoaga kelgandan beri Ousmane o'zini qayta kashf etdi. Aldamchi 9lik pozitsiyasiga o'tib, ushbu mavsum 47 ta o'yinda maydonga tushib, 33 ta gol va 13 ta assistni qayd etdi va bularning 80% 2025-yildan boshlab. Dembele Liverpool hamda Arsenalga qarshi o'yinlarda jamoasining gollarida qatnashib, PSG bilan Chempionlar Ligasi finaliga yo'l olmoqda. Fransiya chempionatining eng yaxshi to'purari, Chempionlar Ligasida 8 ta gol va 4 ta assist. Fransiya chempioni va deyarli treble sohibi. Lekin shaxsiy fikrimcha Ousmane Dembelega oltin to'pni topshirish xato bo'lsa kerak. Nima uchunligini hozir tushuntirib beraman. Birinchidan, Dembele faqatgina yanvar oyidan boshlab ishonchli o'yin ko'rsatmoqda. Ungacha esa umuman oltin to'p haqida gap ketmagan. Ikkinchidan, Fransiya ligasi, Premier Liga, La Liga, A Seriya va hatto Bundesligadan ham ko'ra saviyasi pastroq hisoblanadi. Shunchaki e'tibor bering, so'nggi 15 yil ichida parijliklar 13 marotaba Liga 1 sovrinini qo'lga kiritishgan. Gegemonlikning eng yuqori darajasi.
Bundan tashqari Usman juda ko'p vaziyatlarni ko'kka sovuradi. Aynan shuning uchun ham Fransiya chempionatida to'p urar, lekin Chempionlar Ligasi hatto top 5ligiga ham kirmagan. Albatta, agar PSG Chempionlar Ligasini qo'lga kiritib treble qayd etsa va Dembele finalda o'zini yaxshi ko'rsata olsa, shubhasiz oltin to'pga munosib nomzod bo'lar edi. Birinchi o'ringa o'tishimizdan oldin kichik so'rovnoma. Keyingi video ma'lum bir futbolchining avtobiografiyasi haqida bo'ladi. Xuddi Neymar va Ronaldoning videolariga o'xshagan. Bu safargi nomzodlar Leo Messi, Zinedine Zidane yoki Eden Hazard haqida bo'ladi. Qaysi futbolchi haqida video xohlaysiz? Izohlarda yozib qoldiring. Davom etamiz. Rafinha. Birinchi o'rinda o'tgan mavsum juda katta bosimlar ostida qolgan va heytlarga uchragan Rafinha Belolli. Leedsdan Barselonaga endi kelib qo'shilganda birinchi mavsumni o'rtacha o'tkazadi. 50 ta o'yin, 10 ta gol va 12 ta assist. Keyingi mavsumda esa 10 ta gol va 13 ta assist. Ushbu yozda Euro 2024 musobaqasida Nico Williamsning super performansi sababli deyarli jamoani tark etgan Rafinha Flick kelishi bilan karyerasi davomidagi eng yaxshi mavsumni o'tkazmoqda. Hozircha ushbu mavsumda 54 ta uchrashuvda maydonga tushib, 34 ta gol va 25 ta assistni amalga oshirgan. La Liga, Copa del Rey va Ispaniya Superkubogi sohibi, Chempionlar Ligasi to'purari va eng yaxshi assistenti va katta ehtimol bilan mavsum so'ngida Chempionlar Ligasi eng yaxshi futbolchisiga ham aylansa kerak. Xuddi Lamine Yamal va Usman Dembele kabi Rafinha ham katta uchrashuvlarda nega oltin to'pga loyiqligini hammaga ko'rsatib kelmoqda. Bavariyaga qarshi hat-trick, Real Madridga qarshi 4 ta uchrashuvda 5 ta gol va 2 ta assist va jamoasi qiynalib turgan paytda ham Barselonani ko'p marotaba qutqarib qolgan. Bunga eng yaqqol misol Benficaga qarshi Lissabondagi 2 ta uchrashuv. Birinchi o'yinda Barsaning super kambagida 2 ta gol kiritib MVP sovrinini qo'lga kiritadi. Ikkinchi o'yinda esa bir kishi kam bo'lib qolganda yo'q joydan gol urib Barselonani oldinga olib chiqadi. Hatto Interga qarshi yarim final birinchi uchrashuvda super zarba berib hisobni tenglashtiradi. Ikkinchi uchrashuvda esa deyarli g'alaba golini kiritgan. Rafinha qo'ldan kelganini qildi. Endi barchasi Chempionlar Ligasi finali va keyingi mavsumning boshiga bog'liq. Do'stlar, aytib o'tganimdek, top 3dagi futbolchilarning imkoniyati deyarli bir xil. Lekin aniq ushbu futbolchilardan biri bu sovrinni qo'lga kiritsa kerak. Ushbu topda qanday o'zgarishlar qilgan bo'lar edingiz va eng asosiysi 2025-yilgi oltin to'pni kim qo'lga kiritadi? Izohlarda yozib qoldiring. Siz bilan Extra Time edi, o'zingizni asrang.